Do'stlar, bugungi videoda sizlar bilan Dilisa Nusrat. Bugungi videoda biz sizlar bilan Robert Lewandowskini full qilamiz. Robert Lewandowskini bu 80 to'rtlik kartasi. Robert Lewandowskini 80 to'rtlik kartasidan hozir biz tepasidan 4 ta chiqarishga harakat qilamiz. Qanunda videoni ko'p cho'zmasdan kontentni boshladik. Xo'p, mana Robert Lewandowski. Menimcha tepasidan 4 ta 100 chiqadi. Chiqmasligi ham mumkin, lekin har ehtimolga qarshi ko'proq kuchaytirgichlar yig'ib qo'yganman. Xo'p, Robert Lewandowskiga keladigan bo'lsak, bu futbolchi Barselonadagi faoliyatini yakunladi. Barselonadagi faoliyatini yakunlaganidan keyin endi qaysi jamoaga o'tishi yoki futbolni tugatishi hali ma'lum bo'lmagan. Balkim Saudiya klublari o'tib ketishi mumkin. Shuning uchun bu futbolchini sizlarga ham olib qo'yishni tavsiya beraman. Bu futbolchi endi katta ehtimol bilan dalasida chiqmaydi. Balkim chiqishi ham mumkin, lekin past darajada, bu 84 yoki 85 emas, 80, 82 shu darajalarga tushib ketish ehtimoli katta. Shuning uchun sizlarga ham bu futbolchini olib qo'yishni tavsiya beraman. Bu bittalik kuchaytirishlar bo'lgani uchun videoni ko'p cho'zib kutib o'tirish shart emas, tez bosib tashlayman. Xullas, bu futbolchini ham sizlarga olib qo'yishni tavsiya beraman. Ko'pchilik aytadi, buni baribir asosiy tarkibga tushirmasam, o'ynatmasam nima qilaman deydi. Bunday futbolchilar akkaunt bir 4-5 yildan keyin sotilayotgan payt juda kerak bo'ladi. Yo'q futbolchilar bor. Hozirgi vaqtda dalasida yo'q futbolchilar bor akkaunt dalasida qimmat ketadi. Masalan, Neymar bor akkauntlar ham hozir qimmat. Shuning uchun bunaqa futbolchilarni olib qo'yishni ham sizlarga tavsiya beraman. Agar mana shu videoga bir 100 tacha like yig'ib beradigan bo'lsanglar, keyingi videoda men Muhammad Salahning 85lik kartasini full qilib ko'rsataman. Muhammad Salah 85lik kartasi bor akkauntim ham menda bor. Shuning uchun videoga 100 ta like qilib bersanglar, Muhammad Salahni ham full qilib sizlarga ko'rsataman. Menimcha Lewandowski yaxshi kuchaytirilyapti. Kuch darajasi menimcha hozir 100 holatiga kelib qoladi. Tezlanishiga negadir kam tushyapti, tezlanish darajasiga. Mana aytganimizdek tezlanishga tushib qoldi. Ana qanday tezlikka ham tushib bersa yaxshi bo'lardi. Staminaga tushyapti. Stamina yaxshi. Stamina degani sizlarga aytib o'tadigan bo'lsam, chidamlilik. Chidamlilik nima foydasi bor deganda, futbolchilar tez charchab qolmaydi o'yinda. Stamina qancha yaxshi bo'lsa, shuncha futbolchilar kam charchaydi. Masalan, bitta o'yindan keyin oddiy futbolchilar 7 ta, 8 ta tangaga jon to'ladigan bo'lsa, buniki 4 ta, 5 taga kam 4 ta 5 taga ham to'lib qolaveradi. Balkim 2 ta, 3 ta bo'lishi ham mumkin. Qancha yugurganiga qarab bo'ladi. Staminasini ham hozir 100 qoladigan bo'lsa, 2 ta 100 chiqqan bo'ladi. Yaxshi kuchaygan bo'ladi. Tezlanishi ham 80 bo'ldi, yaxshi. Tezlik 85, 86 yaxshi ketyapti. O'zi bu Lewandowskini 84lik kartasidan yaxshi kuchaytirish juda qiyin, to'g'risini aytsam. Breakross beryapti. Shuning uchun to'g'ri tushunasizlar, bu oson emas bunday futbolchilar kuchaytirish, chunki tezlanishlari juda past bo'lgan futbolchi, shuning uchun kuchaytirish qiyin bo'ladi. Tezligi ham 90 bo'ldi. 100 qo'ysak, bu yog'i yaxshi bo'lgan bo'lardi, 100 qo'ysak. Agar 4 ta 100 chiqsa tepasida vashi shikolat bo'lgan bo'lardi borib. Tezlanishiga juda ko'p tushib ketyapti nimagadir.
chiqib olsa yaxshi bo'lardi. Bizga tezroq tezligidan 100 chiqarish, tez 100 chiqarishimiz kerak. Hozir tezlanish ham juda ko'p tushib ketdi. Bizga tezlik kerak, nimagadir tezlikka tushmay qoldi. Tezlanish bo'lib ketdi hammasi. Yana tezlanish. Va nihoyat tezlikka ham tushdi. Adashmasam bir 9-8 marta ketma-ket tezlanishiga tushdi. Yana tushyapti. Tezlanish ancha orqada edi tezlikdan, yetib oldi, qaranglar. Tezroq tezligi 100 bo'lsa juda yaxshi bo'lgan bo'lardi. Menimcha 4 100 ga sal yetmay qoladiganga o'xshayapti. Nima bo'lgan taqdirda ham bunaqa futbolchini kuchaytirish juda ham qiyin, to'g'ri tushunasizlar. Vau. Endi ikkitalik kuchaytirish bermasam tezligidan 100 chiqara olmaydiganga o'xshayman, shuning uchun ikkitalik kuchaytirgich berib tezligini 100 qilib qo'yaman. Vau! Menimcha tezlanish 99 bo'lib qoladi. 400 chiqmaydi ekan do'stlar. Tezlanish 99 bo'lib qoladi hozir kuchaytirsam. Ana, menimcha 99 ga ham 99 bo'ladi ekan do'stlar. 99. 3 ta 199. Vau! Do'stlar, endi to'g'ri tushunasizlar. Hech kim bunaqa Lewandowskining 84 lik kartasidan 400 chiqara olmaydi. Buni iloji ham yo'q. Dilisi shunday qilib qo'ygandan keyin ming zo'r kuchaytiradigan odam bo'lmaydimi? Lekin bunday qilib kuchaytira olmaydi. Menimcha bu yaxshi kuchaydi. Sizlar bilan bugungi videoda Dilisi Nusrat bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.